Italian tilidan A2 ah, derece dersleri. Buongiorno carissimi, come state? Oggi con voi impariamo a descrivere una persona, può essere amica, amico, madre, padre, sorella ed eccetera. Cominciamo. Prima di tutto noi dobbiamo presentare Dobbiamo fare la presentazione generale di questo personaggio, di questa persona. Di chi si tratta, come si chiama, quanti anni ha, dove vive e che cosa fa. Queste sono le informazioni totali, generali di una persona. Di chi si tratta, come Uh, barchasidan oldin biz umumiy tasvir berishga umumiy tanishtirishga o'tamiz o'sha biz tasvirlamoqchi bo'lgan kishimizni bu Bo borada bizga qaysi gaplar yordam beradi ya'ni дики tasvir kim haqida io descrivervi mia sorella iyo vorey dea unamika men sizlarga bugun singlimni yoki bo'lmasam uh, dugonamni tanishtirmoqchiman deb gap boshlanadi E poi come si chiama un in Si chiama Samia. Quanti anni ha? Io ce ne c'è 18 anni. Dove vive? E con chi? U qayarda Va a Kimbalan Vive in un appartamento con la sua famiglia. bar coppia vatli uida, con la donda o la sblamberga yashayda. Che cosa fa? Numa ishgala E studenea studiya u talaba o'qiydi Ok, aspetto fisico. Aspetto fisico, bu tashqi ko'rinish tashqi ko'rinishni tasvirlashda albatta yuz qo'l oyoq soch uh, ko'zlar bularni barchasini tasvirlab o'tish kerak bo'ladi demak la sua corporatura. Corporatura demak uning tanasini ko'rinishi uh, tashqi ko'rinishi qanday korposi alto uzun basso kalta bo'lishi mumkin di media altetsa o'rtacha bo'yli bo'lishi mumkin yoki znelo zinelo xushbichin bo'lishi mumkin magro ozg'in robusto baquvvat bo'lishi mumkin sekko juda ozg'in bo'lishi mumkin keyin tarkiyato bo'lishi mumkin tarkiato pakana bo'yi kichkina grasso bo'lishi mumkin semiz shunaqa ko'rinishlarga tashqi ko'rinishlarga ega bo'lishi mumkin ekan qomat jihatidan spalla yelkalari qanaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin demak yelkalar dritta bo'ladi to'g'ri yelkalar a kurve bo'ladi egilganroq yelkalar stretta bo'ladi tor kichkina yelkalar a larga bo'ladi keng yelkalar okey samiya e alta samiya uzun bo'yli ale spalle large e dritte to'g'ri hamda keng yelkalari bor bracha endi qo'llar tasviriga o'tamiz bracha demak il braccio ko'pligi le braccha qo'llar qanday bo'lishi mumkin lunga bo'lishi mumkin uzun qo'llar korta bo'lishi mumkin qisqa qo'llar muskuloza bo'lishi mumkin muskulli qo'llar magre bo'lishi mumkin ozg'in qo'llar mani bor mani demak mano degani bu qo'lning aynan bilak qismi qismia qo'lning e, aynan kaft qismi nazarda tutiladi misol uchun manilar pikkola bo'lishi mumkin kichkina qo'lli odamlar bo'lishi mumkin yoki grandi katta shapaloqday qo'lli odamlar bo'lishi mumkin yoki totsa kalta barmoqli qo'llar bo'lishi mumkin dita affusolata ingichka barmoqlari bor qo'llar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam dita grosse semiz barmoqli qo'llar bo'lishi mumkin ekan endi gambe gambe oyoqlar oyoqlar ham lunga, uzun korte qisqa zlanchate ozg'in sottile ingichka grosse semiz muskuloza baquvvat oyoqlarga bo'linar ekan a le bracha korte e mani piccole. uning qo'llari kalta va kafti kichkina Come il suo viso. uning yuzi qanaqa vizo demak yuz faccha ham yuz ma'nosida qo'llaniladi vizo qanaqa bo'lishi mumkin yuz tuzilishi lisho bo'lishi mumkin yuz tekis tiniq yuz bo'lishi mumkin yoki rugozo ajinli yoki bo'lmasam har xil yuzdan chiqadigan toshmalari bor yuz bo'lishi mumkin ovala bo'lishi mumkin aval shaklidagi yuz yoki bo'lmasam rotondo bo'lishi mumkin yumaloq yuz pafuto bo'lishi mumkin to'lachagina yuz allungato cho'zilgan yuz truccato, pardos, qilgan trukkato bu pardos, qilmagan yuz bo'lar ekan endi okkiga o'tamiz okki bu ko'zlar ko'zlar qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi ko'zlar kiyari bo'lishi mumkin ochiq rangli ko'zlar skuri bo'lishi mumkin to'q rangli ko'zlar luminozi bo'lishi mumkin chaqnab turadigan ko'zlar yorqin ko'zlar rotondi bo'lishi mumkin rotondi demak yumaloq ko'zlar allungati cho'zilgan ko'zlar a mandorlar oka mandorlar bodom ko'zli bo'lishi mumkin ya'ni ham uzun ham katta ko'zlar verdi bo'lishi mumkin yashil ko'zlar atsuri demak moviy ko'zlar kastani qo'ng'ir rangli ko'zlar okey naso burun qanaqa shakllarga ega bo'lishi mumkin ekan Naso a patata kartoshka shaklidagi burun kattaroq burunga nisbatan qo'llaniladi bu birikma a punta. Naso a punta bu qirrali burun hisoblanadi nazo alinsu bu yerda tepaga qaragan burun nazo piccolo kichik burun nazo grande katta burun hisoblanar ekan Il suo viso è e ovale uning yuzi oval shaklda a mandorla ko'zlari bodom ko'z ya'ni bodom shaklida E ilnazo pikolo burni esa kichkina okey orecchie. quloqlar Orecchie grandi bo'lishi mumkin katta quloqlar Orecchie piccole, kichkina quloqlar Orecchie allungate, cho'zilgan quloqlar uzun quloqlar Orecchie a azveintola shalpang quloq e porta orecchini. zirak taqilgan quloq ya'ni portare orecchini zirak taqmoq ma'nosida keladi Okay, bocca. og'izning shakli qanaqa bo'lishi mumkin grande katta boka pikkola kichkina og'iz labra karnoze yo'g'on lablar labra sottili ingichka lablar kapelli sochlar kapelli lishi demak tekis sochlar kapelli mossi jingalaksimon sochlar Capelli ondulati to'lqinli sochlar Capelli ricci jingalak sochlar Capelli lunghi uzun sochlar Capelli corti qisqa yoki kalta sochlar ale orecchie allungate cho'zilgan quloqlari la bokka pikkola kichkina og'zi e le labbra sottile hamda ingichka lablari bor I isoy kapelli uning sochlari lunghi e lisci. uzun hamda tekis agar e'tibor bergan bo'lsangiz insonlarni tasvirlashda biz ko'pincha essere fe'lidan foydalanmoqdamiz ya'ni bo'lmoq fe'lidan ega bilan ot kesimni bog'lovchi fe'ldan foydalanmoqdamiz siz o'sha gapirayotgan kishingizni shaxsiga soniga rodiga qarab aynan sifatlarni o'zgartirib ketishingiz mumkin ya'ni agar qiz bola haqida gapirayotgan bo'lsak u yerda biz aytishimiz mumkin ley -e alta deymiz alto emas agar u o'g'il bola bo'lsa alto sifati qo'llaniladi agar loro sono alti deymiz agar ko'pchilik haqida gapirsak loro sono alti agar qizlar haqida ko'pchilik qizlar haqida gapirsak loro sono alte shakliga ko'chadi ya'ni ya'ni sifat kesim o'rnida kelib u egaga moslashib kelar ekan a casa voi dovete descrivere questo personaggio, questo personaggio piccolo ragazzino e dovete mandarmi su commenti. Ok, uh, grazie per l'attenzione finiamo lezione. Arrivederci. buona giornata.